assalomu alaykum hammaga bugun sizlarga haqiqiy o'zbek palovi iftorga tayyorlaganimni video orqali ko'rsatib bermoqchiman hamma narsa o'zbekistondan keldi go'sht ziravorlar sabzi hattoki guruch ham haqiqiy o'zbek palovi yemaganimga ge yetti yildan oshdi mahsulotlarni ko'rdinglar nimalar solganimni agarda mobodo e, noto'g'ri pishirgan bo'lsam aybga buyurmaysizlar xatolarim bo'lsa yozib qoldiringlar o'zbek palovi pishiramanmi pishiraman lekin o'zbekistonni e, mahsulotlaridan emas buni topish qiyin e, sariq sabzi umuman turkiyada yo'q shuning uchun ham e, turk usulida de pishiraman desa ham bo'ladi de turk usuliga yaqinroq va ziravorlari umuman boshqacha solinganligi uchun ta'mi o'xshamaydi sariq sabzi yemaganimga ham ancha bo'lganligi uchun e, pochcham sog' bo'lsinlar butun mahsulotlarni olib kelib berdilar xullas go'shtimizni qovurib olib piyozimizni qizartirib olib sabzimizni solib oldik va sekin astalik bilan aralashtirib oldim video olayotganligim uchun judayam qiynalib aralashtirdim sabzilarimizni yani ham pishirib olganimizdan keyin ziravonlarimni tuz o'zbekistondan kelgan yani zira va kimyon turkiyadan olgan maydalangan zirani soldim va keyin esa ustiga suv quydim qaynatilgan suvni quyib olganimdan keyin esa qaynatgani e, qo'yib qo'ydim sarimsoq va kartoshkamizni ham solib oldim to'g'risini aytsam o'zbek palovini unchalik ham yaxshi ko'rmas edim o'zbekistondaligimda yillab yemagan paytlarim bo'lgan sababi xorazmga borganimizda bir oy osh yeganman mehmonga borganimizda mehmon qilishgan har kuni boshqa mehmonlarni uyida bo'lganligimiz uchun har borgan joyimiz oshqiganligi uchun nechidiram yil yemaganman mana guruchimizni o'tib qo'ydim lazer guruch bu qaynab ancha qaynaganidan keyin esa guruchimizni sekin astalik bilan solib 800 yuz guruch ishlatdim guruchni soib olganimizdan keyin ustiga yana suv quyib chiqdim mobodo kamchiliklar bo'lsa yana aytyomman aybga buyurmaysizlar aytgancha xorazmga nimaga borganmiz deb so'ramaslinlardan oldin aytib qo'yay oyijonim xorazmliklar ota onalari xorazmlik o'zlari yangi yo'lda tug'ilganlar u yerda hamma qarindoshlarimiz mehmon qilishgan edi bir oy osh yeganmiz xullas gazimni ozgina baland qilib olib yana bir bor qaynab chiqishini kutdim qaynab chiqqanidan keyin esa guruchni o'rtasiga yig'ishga harakat qilib albatta bizani qozonlarda qozonlardaqa bo'lmaydi ozgina qiyinroq bo'ladi pishirish o'zimizani o'zbek palovlarini kapkirimiz bilan orasini ozgina dumaloq qilib ochib chiqdim chin dildan xohlardimki hamma kamchiliklarimni yozishinglarni oldindan yozadiganlar hammaga rahmat va botdan xolam bilan pochchamlarga ham rahmat aytmoqchiman o'zbek e, uz mahsulotlari bilan osh pishirib yeyishimga sabab bo'lishganliklari uchun kattakon rahmat ularga lekin o'zlari borligida pishirolmadim afsuski e, bilasizlar antaliyaga ge ketib qolganligimiz uchun shu bilan qolib ketdi lekin mazza qilib yedim xullas juda yam sog'ingan ekanman o'zbekistonda yemagan paytlarim uchun judayam afsuslandim dumaloq qilib teshikchalar ochib olganimizdan keyin esa gazimizni pas qilib dimlab qo'ydim va qopqog'ini yopib qo'ydim dimlab qo'yib 20 minut o'tgandan keyin tayyor bo'ldi sarimsoq kartoshka va go'shtni sekin chiqarib olib aralashtirishga harakat qildim bizani qozonlarga o'xshab nima deydi baland bo'lmaganligi uchun yoki dumaloq ko'rinish shaklda bo'lmaganligi uchun ozgina pishirish va aralashtirish qiyin bo'ladi va ta'mi adashmasam adashmasams boshqacha başqa bo'lsa kerak yana bilmadim o'zimga alohida salat ham o'zbekcha qilib tayyorlab oldim shu bilan hammasini aralashtirib suzib mazza qilib iftorga yedik video ko'rgan hamma hammaga kattakon rahmat hammaga xayrli va barakali kun tilab qolaman allohga omonat bo'linglar